Qachon yozilgansiz qabulimga? İyul oyining 15-larida. Qachon kirdingiz qabulimga? Sentyabr oyining 13-14-larida. Endi meni maqsadim men muammoni topdim, ildizini topdim muammoni. Men bu bilimni onalarga berishim kerak dedim. Men duduqlanishni davolashni xohlamayman dedim. Men endi bu bilimlarni shaxsiy metodikamni bolamga qo'lladim. Alhamdulillah bolam tuzaldi, ravon gapiryapti, aniq gapiryapti. 10 mingga yaqin siz kabi insonlar tuzalyapti. Siz ham mana qarshimda turibsiz. 3 oy, 6 oy yutqazmasdan turib, meni kutmasdan turib, uyda ham bemalol bazani qilib, texnika metodikani o'rganib, buni bajarsa bo'ladi. Bu uchun ham men qattiq bel bog'ladim. Seminarlar o'tkazaman, jonli uchrashuvlar o'tkazaman, jonli efirlar o'tkazishimda ham maqsadi shu. Ey onalar, ey onalar. Mana men keldim qarshingizga. Osh kelyapti, osh, laganda, katta laganda. Mana osh sizlarga, olinglar, yenglar. Hech kim sizlarga yopiqligicha sirlarini yopib qo'yib bermaydi. Ochiqcha beraman. Yana bunga deydi baqirish mumkin emas. Bu chunki duduq-ku biz asraymiz. Yo'q, bundan battari bo'lmaydi. Siz qilib qo'ygansiz uje duduq. Siz uje bu darajagacha olib kelib qo'ygansiz bolani. Nimadan asrayapsiz?